audio kutubxonasi taqdim etadi abdulla qahhor ming bir jon hikoya martning oxirgi kunlari ko'k yuzida suzib yurgan bulut parchalari oftobni bir zumda yuz ko'yga solyapti oftob har safar bulut ostiga kirib chiqqanida bahor kelganidan bexabar hanuz g'aflatda yotgan o't o'lanni qurt qumursqani uyg'otgan avvalgidan ham yorug'roq avvalgidan ham issiqroq shula sochayotgandek tuyuladi kasalxonaga yaqinda tushgan mirrahimov jikkakkina kishi o'ziga juda ham katta ko'k xalatga burkanib yengchadan boshini chiqarib turgan sichqondek derazadan ko'chaga qarab o'tirgan edi birdan tutaqib ketdi shunday havo bo'lsa yu oyoq qo'li butun odam ko'chaga chiqolmay derazadan mo'ralab o'tirsa mirrahimov jussasi kichkina bo'lgani bilan tovushi juda ham yo'g'on buning ustiga sekin gapirolmas edi hamshira yugurib kirdi mirrahimovning sog'lig'ini kayfiyatini so'radi keyin dardni dert, bardosh yengadi bu xususda mastura aliyevadan ibrat olish kerak degan mazmunda sha'ma qildi mastura aliyeva sakkiz oydan beri palatasidan chiqmay yotgan og'ir xasta uni kasalxonada hamma bilar ko'p kishi kirib ko'rgan ekan mirrahimovning odamgarchiligi tutib ketdi shu sho'rlik ayolni bir kirib ko'raylik uch kunligi bormi yo'qmi bo'lgan deyishadi ha ha ancha og'ir dedi hamshira xo'rsinib o'n yil dard tortish osonmi poygahdagi karavotda kitob o'qib yotgan hoji aka xasta yo'g'on gavdasiga nomunosib chaqqonlik bilan boshini ko'tarib ko'zidan oynagini oldi o'n yil <imitation> <imitation> o'n yildan beri kasal ekanmi ha o'n yil bo'libdi bechora turmush qilganiga bir yil bo'lar bo'lmas shu dardga yo'liqqan ekan tomog'idan hech narsa o'tmaydi ovqatni qorniga qo'yishadi teshib qo'yilgan bazan o'zi ba'zan o'hoji akaning ko'zlari o'ynab ketdi eri eri bormi bor shu yerda besh oydan beri birga hoji aka uzoq angranib qolgandan keyin o'n yil kasal boqib yana kasalxonada ham birgami dedi shuni ayting dedi hamshira doktorlarga yaliniboi palatasiga karavot qo'ydirib oldi qo'yibxoja aka yana dardga aka dardga bu qadar bardoshli ayoldan ham ko'ra bunchalik vafodor erni ko'rishga ishtiyoqmand bo'lib qoldi yu xalatining belbog'ini mahkam bog'lab pshippagini kiydi qani yuringlar tabarruk odamlar ekan bir ko'rib chiqaylik hamshira mastura bilan uning eriga xabar bergani ketdi hayal o'tmay qorni chiqqan hoji aka oldinda uzun koridordan palataga tomon yo'l oldik palata eshigi oldida bizni hindiga o'xshagan qop qora katta katta ko'zlari yonib turgan bir yigit aftidan masuraning eri kamoli ehtirom bilan kutib oldi va har qaysimizga ayrim minnatdorchilik bildirib ichkariga yo'lladi palataga kirdik shu payt oftob yana bulut ostiga kirdi yu palatani shom qorong'iligi bosdi kattakon derazaning chap tomonidagi karavotdan zaif yo'q zaif emas mayin tovush eshitildi kelinglar rahmat odamga odam quvvat bo'ladi rahmat kursi qo'yib bering mingoftob yana yorishdi masturani baralla ko'rdik ko'z o'ngimizda xasta emas o'lik haqiqiy o'lik sap sariq teriyu suyakdan iborat bo'lgan murda ichiga botib ketgan ko'zlarini katta ochib yotar edi tobutda yotgan o'likning qo'limi oyog'imi biron sabab orqasiga bexosdan qimirlab ketsa kishi qay ahvolga tushadi uning o'lim pardasi qoplagan yuzida chaqnab turgan ko'zlarini ko'rgan kishi xuddi shu ahvolga tushar edi boya bizni kutib olgan yigit akramjon kursi qo'yib berdi mirrahimov ikkovimiz o'tirdik hoji aka yo'g'on gavdasi bilan masurani to'sib tikka turib qoldi yonimdagi kursini surib hojining etagidan tortay desam qorni silkinyapti ajabvo bu odam nega kulayotibdi deb aftiga qarasam rangi bo'z bo'lib ketibdi uning qo'rqqanini payqab hamshira darrov yo'l qildi iye hoji aka sizga dori berish esimdan chiqibdi ku yuring dedi va hojini yetaklab chiqib ketdi hoji koridorga chiqib yiqilarmikanman deb o'ylagan edim yo'q xayriyat gumburlagan tovush eshitilmadi hamshira yo'l qilib hojini olib chiqishga chiqdi yu lekin baribir masura payqadi juda juda xunuk ish bo'ldi mirrahimov ikkovimiz nima qilishimizni nima deyishimizni bilmay qoldik bu hol kasalga qanday ta'sir qildi ekan deb qarab sekin qaradi massura qonsiz labida tabassum bilan eriga yuzlandi akramjon <imitation> daftaringizga yozib qo'ying uch marda maydon meni ko'rgani kirgan edi bittasi arang qochdi yu ikkitasi qochgani ham bo'lmay o'tirib qoldi mastura piqirlab kulib yubordi yana kuldi yosh boladay o'zini tutolmay qiqirlar edi bu hazil va ayniqsa kulgi avval xunuk odamning etini jimirlatadigan darajada xunuk eshitildi keyin nechukdir masturaning yuzidan o'lim pardasi ko'tarilganday hayot to'la ko'zlari o'lik yuziga jon kirgizganday bo'ldi mirrahimov hoji akaning qilmishi to'g'risida uzr tariqasida bir nimani demoqchi bo'lib gap boshlagan edi mastura so'zini og'zidan oldi bunaqa narsa menga ta'sir qilmaydi dedi akramjon bularga tobut voqeasini aytib bering yo'q yo'q o'zim aytib beraman unga besh yildan oshdi ko'z oldimdan ketmaydi qalin qor yoqqan kun edi men derazaning ro'parasida mana shu xilda yotibman akramjon paypog'imni yamayotgan edi shekilli birdan ko'cha eshigimiz ochildi yu qizil bir narsa kirdi nima ekan deb qarasam tobut akramjonning ikki o'rtog'i hovlimizga tobut ko'tarib kirdi yuragim jig' etib ketdi voy sho'rim nahot o'lgan bo'lsam to es hushimni o'nglab akramjonga bir nima degunimcha boyagi suyab qo'yib uyga kirib keldi uyga kirib yu meni ko'rib ikkovi ham boyagi hoji akangizdekshalt shaytonlab qolayozdi akromjon hayron mana ana men ana ketdi mana kettad o'sha kuni ertalab birov avtobusda yig'lab ketayotgan bir bolani ko'rib mening ukamga o'xshatibdi yu shundan haligiday gap tarqalibdi tobutni buzib pechkaga qalashdi menga ham shu ta'sir qilgani yo'q bunaqa narsalar o'lim kutib yotgan kasalga yomon ta'sir qilishi mumkin lekin men hech o'lim kutgan emasman kutmayman ham yog'ini surishtirsangiz men odam bolasining o'lim kutishiga ya'ni dunyodan umid uzishiga ishonmayman hatto tildan qolgan kasalning rozilik tilashib qaraganni ham dunyodan umid uzgani emas balki rozilik tilashgani hali erta dermikin degan umid bilan dunyoda tengi yo'q misoli timsoli yo'q zo'r umid bilan qaragan deb bilaman akramjon massuraning biz bilan yozilib o'tirganidan qanchalik xursand bo'lsa toliqib qolishidan shunchalik xavotirda ekani ko'rinib turar edi shuning uchun massuraga tez tez dav berib turishni ko'zlab ko'proq bizni gapirtirishga o'zi gapirishga harakat qilardi sizning nima dardingiz bor dedi mirrahimovga yuzlanib mirrahimov birdaniga uchta dardning nomini aytdi voy sho'rim dedi masura jindakina joningizga ya shu jussangizga uchta dard sig'dimi kulgi ayniqsa mirrahimov zavq bilan kuldi kasallik o'lim to'g'risidagi gap tugab xushchaqchaq suhbat boshlanishiga ilhaq bo'lib turgan akramjon mastura boshlagan asiyani ilib ketdi askiyaga juda usta ekan odamda olamda dard nima o'lim nima ekanini butkul unutib rosa kulishdik afsuski mirrahimovning yo'g'on tovushi suhbatimizning buzilishiga sabab bo'ldi vrach koridordan o'tib borayotib uning besunaqay kulgisini eshitgan bo'lsa kerak eshikni -ha ochib qaradi masturaga zayhn solib uning yuzida horg'inlik ko'rdi shekilli bizni chiqarib yubordi akramjon ketimizdan chiqdi bizning bu iltifotimiz masturaga qancha kuch quvvat berishini aytib ko'nglida mavj urib yosh pardasi bosgan ko'zlarida ko'rinib turgan cheksiz minnatdorlik tuyg'usini aytib bitirolmas aftidan masturaning bir minutlik oromi uchun o'ng ko'zini berishga tayyor ham edi palatamizga qaytdik hoji aka karavotida yonboshlab qan choy ichib o'zini yelpib yotar edi bo'lib o'tgan xijolatli ish to'g'risida u ham indamadi biz ham indamadik hoji akaga bir nima deyish u yoqda tursin mirrahimov ikkovimiz ham kechgacha bir birimizga so'z qotmadik aftidan borlig'imiz mastura bilan band quyunday charx urayotgan taassurotlar fikrlar tuyg'ularni ifoda qilgani so'z topolmas edik kech kirdi hoji aka o'rtacharoq xurrak tortib uyquga ketdi mirrahimov dambadan uyoqdan yoqqa ag'darilar edi nihoyat mening uyg'oq ekanligimni payqab boshini ko'tardi bu xotinning joni bitta emas ming bitta dedi hozir tugab qolgan shamday lipillab yonayotgan joni basharti so'ngan taqdirda ham qolgan mingtasini yoqib keyin so'nadi mana shu ishonch masduraga o'limni yo'latmaydi mirrahimov uzoq jim qolgandan keyin yana birdan eiheei bu yigitning ham raftoridan yigitlik umri ming bitta yu shundan bittasini qurbon qilyapti ertasiga masura haqida yana bir ko'ngilsiz gap eshitdik bechoraning tomog'idan hech narsa o'tmasligi ustiga qorniga tez tez suv to'planar ekan kunlar o'tib hammamiz tarqaldik mirrahimov o'zining mtsiga xoja aka kurortga ketdi oradan bir qancha vaqt o'tgandan keyin shu tomonga yo'lim tushdi yu kasalxonani bosib o'tolmadim kirib tanish hamshiralardan so'rasam mastura bir soatdan keyin operatsiyaga yotar ekan doktorlar operatsiya stolidan turolmaydi deb besh oydan beri uning rayini qaytarib kelishar ekan oxiri bo'di mastura o'lsam tovonim yo'q deb tilxat yozib beribdi kirib ko'ray desam doktor ijozat bermadi mening yo'qlab kelganimni ko'rsa dalda bo'ladigan biron so'z aytsam zoraki darmon bo'lsa deb kutdim vaqt soat yetganda masturani hamshira bilan akromjon ikki tomondan suyab olib chiqishdi lekin eshikdan chiqishi bilanoq mastura ikkovni ikki tomonga itarib o'zi yurdi bardam qadam tashlab operatsiya zalining eshigini o'zi ochib kirdi akramjon butun diqqati xotinida bo'lgani uchun meni payqamadi massura esa menga bir qaradi yu tanimadi shekilli indaadi operatsiyaga doktorlarning ko'ngli chopmagani xastaning holi o'zimga ma'lum bo'lgani masturaning o'limning yuziga bunchalik tik qaragani qorong'ida qo'rqqan kishi ashula aytgandek emasmikin degan gap ko'nglimdan o'tgani uchun operatsiyaning natijasini kutmadim kechqurun kasalxonaga telefon qilmoqchi bo'lganimda rostini aytsam telefon trubkasiga dadil dadil yo'q xayriyat mastura operatsiyadan turibdi shunaqa bardamturidideyihdi shundan keyin men uzoq safarga ketdimu masturaning taqdiridan bexabar bo'ldim lekin uni tez tez eslar edim bu toqati toq joni temirdan insonning tuzalib ketishini yashashini uzoq umr ko'rishini uning o'zidan ham ko'proq tilar edim shuning uchun oradan uch yil o'tgach akramjonni bir begona xotin bilan ko'rganimda alamimdan dod debdim paxta bayrami hech qayerda mirzacho'ldagidek qiziq o'tmasa kerak chunki bu yerga respublikaning turli kelgan kelgan odamlar o'z ashulasini o'yinini ham olib deyishadi paxta bayramini yor jo'ralar bilan guliston rayonida o'tkazdik akromjonni boya aytganim xotin bilan shu yerda guliston <imitation> rayoni markazining chiqaverishida ko'rdim o'rta bo'yli xushqomat vujudidan yoshlik kuchi va g'ayrati yog'ilib turgan qop qora juvon otda olma yeb yo'l bo'yida turar akramjon turarakrmon otining aylini qayta bog'lamoqda edi akromjon meni ko'rib qoldi yu juvonga bir nima dedi juvon darrov otdan tushdi ikkovi yugurib keldi ikkovi ham men bilan juda eski qadrdonlarday so'rashdi biroq men harchand qilsam ham palatadan chiqib operatsiya zaliga kirib ketayotgan mastura ko'z o'ngimdan ketmay bular bilan samimiy ko'risha olmadim akramjonni bir nav quchoqlagan bo'ldim juvonga esa bir qo'limning uchini berdim juvon amaki meni tanimadingizmi dedi va xurjunda ikki olma olib birini menga berdi qayerdadir ko'rganday bo'laman lekin juvon qo'lidagi olmani ustma ust bir necha marta tishladi va chala chaynab yutdi endi yani, ham tanimadingizmi editanidimfaqat ko'zidan tanidim kulimsirab olamga tabassum sochib turgan bu juvon o'sha mastura edi men nima deyishimni bilmay bu yoqda nima qilib yuribsiz dedim mastura kuldi kül, kuchimni g'ayratimni to'la to'kis ishga solib yuribman dedi operatsiyaga kirib ketayotganingizda men yo'lakda turgan edim hayajonda bo'lsangiz kerak taiz yo'q amaki dedi mastura biroz xijolat bo'lib kechirasiz atayin so'rashmagan edim so'rashsam menga tasalli berar edingiz o'sha topdan menga tasalli berib aytilgan har bir so'z ishonchimga rahna ko'nglimga g'ulg'ula solishi mumkin edi uzoq suhbatlashdik er xotin otlarini yetaklab meni talay yergacha kuzatib qo'yishdi so'ng xayrlashib so'l tomonga ot qo'yib ketishdi men sahroda lochinday uchib ketayotgan masura bilan akramjonga uzoq qarab qoldim ikkovi ufqqa yetganda biri orqaga qaytdi hayal o'tmay yetib keldi bu mastura ekan yo'ldan bir necha qadamda narida turib amaki hoji akamga salom ayting dedi va ufqda kutib turgan akramjonga tomon ot qo'yib ketdi shaharga qaytganimizdan keyin masturaning omonatini topshirish uchun hoji akani topdim lekin salomini topshira olmadim hoji aka bechora qazo qilgan ekan